assalomu alaykum aziz birodarlarim videoni keng tarqalishi uchun layke bosishni unutmang payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh payg'ambarimiz alayhialotu vassalam hijratni oltinchi yili tugagan yettinchi hijriy yil boshlanish arafasida zulqada oyining ilk kunlarida tush tüş ko'rdilar tushlarida kimlar sochlarini ogizgan kimlar sochlarini kaltalattirgan holatda kabaga Makka mukarramaga kirib borayotganini ko'rdilar payg'ambarimiz alayhisalotu vasallam tushlarini vahiy ekanligini bilgan sahobalar juda ham xursand bo'lib ketdilar chunki bu tush go'yoki Makka ga yo'l ochilganiga ishora edi payg'ambarimiz alayhisalotu vasallam o'zlari ham kabatullohni qattiq sog'ingan ona yurtini tug'ilgan diyorini sog'inganliklari uchun umra qilgilari keldi va umraga safarga tadorik ko'rishlik topshirig'ini berdilar qisqa vaqt ichida işte 1400 kishilik odam yig'ildi ular hammalar to'plandi payg'ambarimiz alayhialotu vassalam ularga hech qanday qurol olmaslikni buyurdilar biz kabatullohga faqatgina ibodat uchun borayotganimizni makka mushriklari bilsin degan ma'noda qurol yaroq' olishlikni taqiqladilar va bir ming to'rt yuz odam umra safariga otlandilar rasulimiz alayhisalotu vassalam ham va butun sahobalar ham ayni mana shu zulhulayfa degan joyga kelganlarida de, ehromga kirdilar va talbiyalar aytdilar payg'ambarimiz alayhisalotu vassalam yetmishta tuyani qurbonlik qilishligi uchun sahobalar bilan birga oldilariga qo'yib haydab ketdilarki buni o'sha mushriklar ham qurbonlik uchun kelayotganini bilsinlar degan ma'noda ularni ham birga olib ketdilar mushriklar esa bundan xabardor bo'lib bu bir birpasda atrofiga odamlarni chaqirdilar u zot usfon degan joyga kelganda de, makka tarafdan rasulimiz alayhialot vassallamni oldilariga bishir ibn sufyon kelib qoladi pishir ibn sufyon kelib ey ollohni rasuli sollallohu alayhi vasallam quraysh sizni makkaga kelayotganingizdan xabar topib sizni orqaga qaytarib yuborish borasida barış, ular maslahatlashib hozir ustilariga hatto qoplon terilarini ham kiyishib o'zlarini nihoyatda kuchli ko'rsatish ma'nosida sizga qarshi otlanib kelyapti xolid ibn valid va boshqa bir qancha jangarilar yo'lga chiqdilar dedi rasulimiz alayhisalotu vasallam juda ham achinib ketdilar qanaqa degan gap essiz bu qurayish urush ularni bir kuni bitiradi meni boshqa arab qabilalari bilan yuzma yuz qoldirib o'zlari bir chetga o'tib turishsa bo'lmasmidi dedi ular mendan ustun kelishsa istaganlari bo'lardi olloh meni ulardan g'olib qilsa to'p to'p bo'lib islomga ki kirishardi yoxud o'zlarida kuch topishsa urishardi deb qo'ydilar lekin alloh haq subhanahu va taolo iroda qilgan narsa bo'larkan o'sha joyda haligi xabardan keyin rasulimiz alayhisallotu vassallam va ve sahobalar o'ylanib qoldilar rasulimiz alayhisalotu vassallam sahobalarni to'plab fikr so'radilar nima qilamiz dedilar abu bakr siddiq roziyallohu anhu ya rasululloh sollallohu alayhi vasallam siz kabani ziyorat qilish maqsadida yo'lga chiqdingiz birov bilan urushish niyatda emas edingiz shunday ekan ayni maqsadda boraveramiz payg'ambarimiz alayhilot vassalam o'sha yerdagi jamoatlardan biriga aytdilarki bizni ularni yo'liga qarshi bo'lmaydigan boshqa bir yo'ldan makkaga olib borib qo'yadigan odam bormi dedilar shunda aslam qabilasidan birisi chiqib men olib boraman deb yo'lboshchilikni zimmasiga oldi safar har xil mashaqqatlar ila davom etdi xolidinni valid boshchilidagi askarlar musulmon o'rdasini izlarini ko'rishib boshqa bir yo'ldan ketganini bilishdida noiloj makkaga qaytib borishdi musulmonlar bu paytda esa makkaga yaqin bo'lgan joyda xudaybeya degan joyga yetib kelgan edi mana shu joyga kelganda ajoyib bir ish bo'ldi rasulimiz alayhialot vasallamning minib olgan tuyalari ya'ni qasva deb atalgan tuyalarini fe'li aynib qoldi birdan yurmay qoldi Yurgisi ham yurmay to'xtab qoldi shunda hamma hayron bo'lib nima bunday qilyapti ne nega uni fe'li aynidi dedi shunda payg'ambarimiz alayhissalom buni bunaqa qilig'i yo'q edi lekin meni o'ylashimcha abrahani filini to'xtatgan olloh buni to'xtatyapti dedilar va mana shu hudaybuyada to'xtadilar kofirlar rasulimiz alayhisalotu vassalamni oldilariga muzokara qilishlik uchun huzoa qabilasidan budayil ibn varqoni yubordilar budail ibn varqo rasulimiz alayhissalotu vassalamga yo'liqib nima uchun kelayotgani haqida so'raganlarida payg'ambarimiz alayhialotu vassallam biz ollohni baytini tavof qilgani kelyapmiz umraga ibodatiga kelyapmiz boshqa biror bir niyatimiz yo'q dedilar bu dayil qurayishlar huzuriga musibat bir qanot bilan qaytib keldi ularga kirib aytdilarki siz muhammad sollallohu alayhi vasallam va u zotning sahobalari haqida shoshilib fikr qilibsizlar ular urushish niyatida kelmayapti ekan man o'z ko'zim bilan ko'rdim hatto qurbonlik qiladigan tuyalarni ham olib keldilar ularni niyatlari faqatgina kabani taof qilib ketish xolos dedilar quraysh bu gapni eshitib jahllari chiqdi aytdilarki bunday qilmaydi hech qachon uni bu yerga kirgizmaymiz dedi shunda agar kirgizsak hozir muhammad sallallohu alayhi vassalam kuch bilan kiribdi de degan gap chiqadi kirgizmasak yana boshqa shuning uchun biz buni to'xtatamiz degan gaplarni gapirdilar va nima qilishlarini bilmay qoldilar makkadagi kopirlar suhayl ibn Amr degan odamni chaqirib e, undan iltimos qilishdi sen borgin dedi suhayilga borib makkaga kirgizmasdan orqaga qaytib ketishligini ularga tushuntirasan deb orqasiga qaytarish vazifasini qo'yib yubordilar suhayil kelib payg'ambarimiz alayhi salom bilan bitim tuzdi suluh tuzdi azizlar bu suluhni biz aytayotganimiz bir ko'rinishidan suluh xuddi musulmonlarni zarariga xizmat qilgandek rasulimiz alayhissalom suluhga rozi bo'ldilar U bilan suluh tuzadigan bo'ldi lekin uni hamma aytgan gapiga ko'ndilar hatto sahobalar hatto Hazrat Umar degi zot ham o'zini bosib tura olmadi nimaga bunaqa qilyaptilar nega rasulimiz alayhialot vassallam bunday qilyapti deb hayron bo'ldi qarangki suluhni hazrati ali roziyallohu anhuga yozishlikni buyurib yoz bismillahi rohmanir rohim deb yoz degan edi suhayil yo unday deb yozmaydi ota bobomiz aytgan gapni aytadi bismikallohumma deb yozadi dedilar rasullimiz alayhissalom mayli hazrati ali bismikallohumma deb yozing dedi bu suluh allohning rasuli muhammad sollallohu alayhi vasallam va qurayish nomidan suhayl ibn amir orasida tuzilmoqda degan gapni yozganda de, rasulimiz o'qib turibdilar ana shunaqa deb aytib turibdilar suhayl yana e'tiroz bildirdida yo'q agar sizni payg'ambar ekanligingizga iymon keltirganimizda biz siz bilan jangga chiqmasdik sizni payg'ambar deb tan olmaganligimiz uchun urushga kelyapmiz sizni kirgizmasdan turibmizku dedi shunda payg'ambarimiz alayhilotu vassalam unda ey ali yoz dedilar muhammad abdulloh o'g'li deb yozda rasululloh deganini o'chirib qo'y dedi Hazrat Ali'ning ko'zlariga yosh keldi Ya rasululloh dedilar rasululloh degan kalimani o'chira olmayman dedi shunda payg'ambarimiz alayhialotu vassallam qo'llariga qalamlarini olib qani deb yozuvni ko'rsat dedilar o'zlari o'chirdilar sahobalar shunday bir g'adablanib ketdilarki sizlar iymon keltirmagan bo'lsangiz ham biz iymon keltirganmiz va sadoqat bildirganmiz deb aytdilar lekin rasulimizning ishoralari bilan ular to'xtadilar shunday qilib yozildiki bu sulhda azizlar o'n yil muddat ichida bir biriga qurol ko'tarmaslik qarang tinchlik sulhi islomda birinchi marta tinchlik sulhi rasulimiz alayhisalotu vassallam doim tinchlik tarafdori bo'lgan sahobalar ham buni tushunmayaptilar qarang o'n yilgacha urush qilmaslikka kelishdilar va shuning bilan birga keyingi yilga payg'ambarimiz alayhisalot vassalam umraga keladilar ularga ruxsat berishligini aytdilar Suhail so shart qo'yyapti bizdan sizni dinigizga kirib qaytib kelsa bizga qaytib berasizlar ammo sizlardan birortasi dindan chiqib bizga qaytib kelsa qaytib bermaymiz dedi shunga ham rozi bo'ldilar <laughs> payg'ambarimiz alayhissalom hatto hazrati umar <laughs> roziyallohu anhu ham o'zlarini tutib tura olmadilar payg'ambarimiz alayhisalotu vassallamga e'tiroz bildirilar ya rasululloh sallallohu alayhi vasallam siz allohni rasulimisiz dedilar ha nega bunday qilyapsiz axir siz ollohni haq rasulisiz dinimiz haq dedilar shunda payg'ambarimiz alayhissalom ya umar men ollohni aytganini qilaman dedilar va shu bilan kalima to'xtadi ana bundan keyin o'sha o'nta shartni kelishib ular sulhni tuzdilar va shu payt qarangki sahobalar umma payg'ambarimiz alayhilot vassalamni sadoqat bilan ahdilarga vafo qilishliklari uni imzolagandan keyin suhayl ibn amirni o'g'li abu jandal qochib kelib qoldi u musulmon edi otasi bog'lab qo'ygan edi qochib yug'urib kelib qoldi oyog'ida zanjirlari bilan shunda suhayl rasulimiz alayhissalomga qarab bu biz bitim tuzgandan keyin keldi shuning uchun buni olib ketaman dedi rasulimiz ruxsat berdilar hatto hazrati umar roziyallohu anhu ya rasulolloh musulmon bo'lib kelgan odamni birodarimizni qayta beramizmi dedilar shunda rasulimiz alayhissalom biz suluh tuzdik suluhga vafo qilamiz dedilar va abu jandalga qarab sen xafa bo'lmagin inshaalloh hali juda chiroyli kunlar keladi deb uni tinchlantirib orqasiga qaytardi abu jandal yig'laganicha makkaga qarab ketdilar ushbu suluhni tuzganlaridan keyin hamma g'alati bir kayfiyatda bo'lib qoldilar payg'ambarimiz alayhissalom endi sochinglarni olib qurbonliginglarni so'yinglar dedi lekin hech kim shu ishni qilmadi rasulimiz uch bor qaytardilarda qilmaganlaridan keyin xafa bo'lib chodirlariga kirib ketib avvalgi payg'ambarlar ham payg'ambarni aytganini qilmasdan baloga yo'l qo'ygan edi dedilar shu holatda azizlar agar rasulimiz alayhilotu vasallamning qalblari og'rib qolsa qalblariga azor berib qolsa yomon bo'lardi sahobalarga lekin Ummu salama onamiz rasulimiz alayhissalomga qarab ya rasululloh sallallohu alayhi vasallam bular kabatullohga bo'lgan muhabbatlari tufayli shunday qilyapti de. siz o'zingiz chiqib sochingizni olib qurbonligingizni qilib ehromdan chiqib orqaga qaytishni boshlab bersangiz ular ham sizni orqangizdan shu ishni qiladilar dedi rasulimiz alayhissalom chiqib shu ishni qildilar va sahobalar ham yig'lab yig'lab rasulimizni orqasidan sochini ogizdilar va qurbonligini qildilar shunday qilib rasulimiz alayhilotu vassalam o'sha yili umra qilmasdan qaytib keldilar lekin azizlar mana shu o'n yil urush bo'lmaslik degan sulhni tuzgandan keyin islom tarixida shunaqa katta baraka bo'ldiki hatto qur'oni karimda buni buyuk fath deb atadi sura fath shundan nozil bo'ldi bu juda katta bir ollohni marhamati bo'ldi bu islom tinchlik tomonidan baraka topganligini bir belgisi bo'ladi shuning uchun hozir ham biz bundan o'zimizga o'rnak olib doim qachon islom tinch bo'lgandagina baraka topganligini esimizdan chiqarmasligimiz kerak mana shu o'n yil xudoybya sulhidan keyin shu qadar musulmonlar zafar topdilar shu qadar musulmonlar ko'paydi shu qadar tinchlik baraka bo'ldiki bu albatta keyinchalik hatto hazrati umar roziyallohu anhu ham bu sulhdan ko'zlangan maqsadni tushunmasdan payg'ambarimiz alayhissalomga bir oz qattiq gapirganligi uchun umrini oxirigacha pushaymon va nadomat